bismillahir rohmanir rohiym nusrat va tamkin fihi mavzusidan bugungi sanamiz yigirma beshinchi mart ikki ming o'n to'qqizinchi yil ho'p yangi bahsimiz mavzusi kofirlarni halok qilinib mo'minlarga nusrat berilish ko'rinishidagi nusrat va tamkin biz hozir o'tgan darslarda bunday yuqoridan qarab ularni bir E, sxema tarzda hayolimizda jamlab olishimiz kerak mavzu tushunarli bo'lishligi uchun shunday o'qib ketaverish bilan kitobni uyog'i kirib bu yog'i ki esdan chiqib ketaverishligi mumkinda hozir biz nimani o'qidik shu vaqtgacha o'zi kitobni avvalidan biz kelishib oldik biz kitobni nechi qismga ge, taqsimlaganmiz o'zi birinchisi nusrat va tamkinni turlari haqidagi qismga ikkinchisi nusrat va tamkinni shartlari va sabablari haqidagi qismlar uchinchisi tamkin bosqichlari va tamkin ortidan keyin qilinadigan ishlar g'oyalar tamkindan kitob ana yani shu uch qism haqida aslida bahs borad mavzularimiz ya'ni kishi ana yani shu mavzularni o'qiyotganda bu kitob to'liqligicha uni zehnida shakllanishligi uchun shuni bir sxema tarzida yozsa yaxshi bo'ladi mana uchta ustun qilasiz birinchi ustunga nimani yozasiz dedik nusrat ko'rinishlari turlari uni ikkinchi ustunga nusrat sabablari va nusrat shartlari uchinchi ustun ostiga nusratni ortdan qo'yilgan g'oyalar va maqsadlar deb qo'yilinadi biz holi uni birinchi qismini o'tyapmiz ya'ni nusrat ko'rinishlari o'tgan darslarda biz ashobil qoriyani gapirdik ya'ni yosin surasida kelgan uchta payg'ambar kelgan shaxs yani qishloq yani, qissasini o'tdik undan keyin ugdud qissasi qisqacha gapirib o'tilildi undan keyin alloh taolo rasuliga makka davrida risolatni yetqazishlikka bergan tamkinlar bular hammasi nusratni bir ko'rinishiga misol bo'ldi u nima risolatni ado qilish omonatni yetkazish o'zi nusrat degan mavzular bular shularga misol bo'ldi xolos bu ana yani shu uch qissa ashobil qoriya qissasi va ashobil uhdud qissasi va rasululloh sollallohu alayhi vasallam makkada risolatni yetqazolganlik qissalari hammasi bular bir narsaga aslida misol tarzda keltirilyapti xolos u nima risolatni ado qilib omonatni yetqaza olishlikni o'zi bir nusrat garchi kofirlar yashab turgan bo'lsa ham chunki mana bu qissalarda hammasi shunday bo'ldida aso ham xuddi shunday o'ldirishdi işte, halgi mo'minni go'yoki kofirlar vaqtinchalik yashab turdi qissasi ham xuddi shunday bo'ldi o'ldirishdi işte, yoqib yuborib hamma mo'minlarni go'yoki kofirlar yashadi mo'minlar o'lib ketdi makka maka davrda hamrasululloh salllohualayhivasallamni siyratida bir qarashda go'yoki shunday bo'ldi go'yoki musulmonlar hech kun ko'rmadi mushuklar bo'lsa maishat qilib yashayotganedi musulmonlar o'ldirildi qiynalindi ho bu uchta qissani hozir jamlab turgan nuqta ana shu mana ya'ni nima nima ko'rinishdagi nusratga misol bo'ldi bular risolatni ular yetkaza oldimi mana shu uchta qissani hammasida uchta payg'ambar ularni himoya qilgan haligi shahar chekkasidan yugurib kelgan shaxs va mana bu yerda ashobul uhdud qissasidagi mo'minlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam makkada sahobalar mana risolatni yetqaza oldimi nima bo'lishidan qat'iy nazar qiynaldi qiynalmadi kun ko'rdi kun ko'rmadi undan qat'iy nazar yetkaza oldimi ha ana shu o'zi bir nusrat ko'rinishi demak hozir biz birinchi qismda ana shuni bir tushundik risolatni yetqaza olish va omonatni ado qila olishlik o'zi bir nusrat mana o'zi bir tamkin mana shu ham ho'p endi shunga mana uchta misolda o'tgandik endi hozir esa o'tayotgan mavzuyimiz yana bir nusrat ko'rinishlaridan bir ko'rinishiki buni ko'pchilik nusrat desa ana shunigina tushunadi aslida kofirlar halok bo'lib musulmonlarga haqiqiy g'alaba kelishligi musulmonlar ya'ni ko'ksiga shabada teyishligi bizda odamlar nusrat desa ana shuni tushunadi faqat aslida bu endi yetib keldik biz nusrat turlaridan bir tur xolos ekan bu o'tgan payg'ambarlarni qarasak siyratlarida ba'zi payg'ambarlarda faqat birinchi ko'rinishdagi nusrat bo'lardi haligi shahar ahlini qissasida masalan yoki masalan zakarya alayhissalomi qissalari yahyo alayhissalom qissalari ya'ni risolatni yetkazardi bo'ldi o'lib ketardi kerak bo'lsa o'zi bir ko'rinishdagi nusrat bo'lardi ammo rasululloh sollallohu alayhi vasallamni siyratlarida qarasak biz makka davri bilan makka madina davrini o'tgan payg'ambarlarni hammasini go'yoki misoli jamlangan rasululloh sallallohu alayhi vasallamda masalan yuqorida zakariya alayhissalomlar yahyo alayhissalomlar da'vat yo'lida qanday qiynalganlar u mana xuddi shunday rasululloh ham qiynaldilarmi to'g'ri o'lib ketmadilar lekin qiynaldilar mana risolatni yetkazib omonatni ado qila oldilar mana xuddi shuningdek sulaymon alayhissalomdek podshoh bo'lib ham yashadilarmi rasululloh sallallohu alayhi vasallam yashadilar mana madinada islom davlatini boshlig'i bo'lib yashadilar to'g'ri sulaymon alayhissalomdek masalan haligi qasrlar qurib yashaganlari yo'q lekin nima bo'lganda ham islom davlatini boshlig'i bo'lib yashadilar aytmoqchimanki o'tgan payg'ambarlarni siyratlarida qaysidadir faqat ana shunday saltanat sohibi bo'lib yashagan payg'ambarlar qaysilaridir faqat ana shunday quvg'inda qochqinda yashagan payg'ambarlar bo'lsa bizni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamda alloh taolo nusratni har ikkala ko'rinishini ham ko'rsatib bergan qochqin bo'lib yashab g'orda yashagan holatida ham mansur degan faqat mana osha alayhissalom alayhisalomyahi alayhissalom iso alayhissalom qochib <preach miracle> qochib yashagan bo'lsalar mana biz payg'amarimiz xuddi shunday qochib qochib yashadilar o'shanda ham mansur edilar tamkinlari bor di g'orda yotgan bo'lsalar ham o'z navbatida <and Mark> vaqti kelib sulaymon alayhissalomdek bitta katta davlatni boshlig'i bo'lib ham yashadilar nima uchun bizni payg'ambarimiz alloh taolo nusrati ikkala ko'rinishni ham ko'rsatib berdi chunki bizni ummat o'zi mana shunaqangi ummat ediki bizni ummatda ham har xil bosqichdan o'tilish bor edi bir ana shunday g'orda qochib yashab yuriladigan vaqt bo'ladi ana o'shanda ham biz mansurmiz mana payg'ambarimiz shunaqa yashagan deymiz ho'p bir vaqt keladiki mana shu davlat boshlig'i bo'lib yashailadi unda ham biz mansurmiz mana payg'ambarimiz ham bir vaqtlar davlat boshlig'i bo'lib yashagan bizni payg'ambarimizni olloh hamma payg'ambarlardak nusrat ko'rinishlarini ko'rsatib berdi qisqasi mana hozir bizni mana o'qiyotgan mavzuyimiz mana shu haqida endi kofirlar halok bo'lish va mo'minlar najot topishligidagi nusrat ko'rinishlari bunda nuh alayhissalomni qissasini keltirgan muallif nuh alayhissalom qissasi chunki haqiqiy birinchi payg'ambar zarbimasalda mana davat qildi davat qildib foyda bermagandan keyin qirib yuborildi kofirlar qirib yuborildi yer yuzidan nuh alayhissalomni duosi bilan haqiqiy nusratni mana bu bironta bir hovlisini qoldirma bularni yer yuzida dedi qirib yuborildi o'n nechtagina sanoqli odam qoldi yer yuzida insoniyat jinsidan haqiqiy mana odamlar ko'zidagi zohiriy nusrat keldi mana qirib yuborildi kofirlar ho'p keyin muso alayhissalom qissasini keltirganlar unda ham haqiqatda mana fir'avn lashkar pashkari bilan ot aravasi bilan qo'shib mana cho'ktirib qirib yuborildi mana xuddi nuh alayhissalomi qissasiga o'xshash bo'ldi muso alayhissalom qissasi ham cho'ktirib yuboildida firavun man. bu ham mana haqiqiy kofirlar halok bo'lib musulmonlar najot topishlik tamkin bir ko'rinishlari keyin muallif bu yerda tolut bilan jolud qissasini keltirgan unda ham haqiqatda tolut mana bani isroilni amiri bo'lib qirib yuborgan joludni o'sha zamondagi tog'utni ya'ni va uni askarlarini haqiqiy nusrat bo'lgan mana bu keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'zlarini mana madinadagi siyratlarini keltirgan yani. xuddiki mana e, fir'avnni muso alayhissalom e, qatl qilib olloh izni bilanda yani alloh cho'ktirib yuborganidek rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham mana o'sha abu lahablarni o'ldirdilarmi sallallohu alayhi vasallam mushluklarni katta kattalarni mana yetmishtasini badrda qatl qilib qirib yubordilarmi va yahudlarni rasululloh alayhi vasallam uch yuztalab to'rt yuztalab qirib yubordilarmi hammasini madinada ba ana bunga o'xshagan qissalar xuddiki yuqorida aytganimizdek rasululoh sallallohu alayhi vasallamni hayotlarida xuddiki muso alayhissalom hayotida kofirlar qirib yuborilgandek mana dengizga cho'ktirilib nuh alayhissalom zamonida kofirlar qirib yuborilgandek mana dengizga cho'ktirilib ana bunga o'xshagan narsa rasululloh siyratida ha mana sodir bo'ldi mana shu narsalarni keltirgan muallif bu yerda bu qismda demak nusrat ko'rinishlaridan ikkinchisini o'tyapmiz biz hozir yana takror aytaman kitobni boshida biz uchga bo'ldik nusrat ko'rinishlari yani ana shu nusrat ko'rinishlaridan endi ichiga yana biz mana shu qismlarni kirgizamiz yozish kerak mana shuni sxema qilib aslida masalan bir <laughs> hozir <laughs> bir o'tirib bir day doska bo'lsa bunday yozib ko'rsatsak buni yaxshi bo'lardi tushunishlikka lekin mana tusuntiryapman hozir shunday qilib har bir shaxs o'zi yozib olishi kerak kitobni uchga bo'lamiz kitob emas bu gap bu yerda hozir umuman o'zi nusrat nima tamkin nima o'zi degan narsani uchga taqsimlaymiz biz birinchisi nusrat va tamkin turlari keyin uning sabablari va shartlari dedik keyin nima uni ortidan qo'yiladigan g'oya maqsadlar uch qismga bo'lib oldikmi mavzuni endi birinchi qismni yana bo'lamiz maydalab birinchisi nusrat tamkin ko'rinishlarini ya'ni qanaqa bo'lar ekan risolatni yetkazib omonat ado qil oldikmi o'shani o'zi bir nusrat ekan uni tagiga haligi misollarni yozasiz ashobul qoriya ashobil udud vaas makkadagi holatlari ana shu uchta misol uni tagiga kirib ketdi mana ho'p ikkinchisi yana o'sha nusrat turlaridan biri qanaqa ekan kofirlar halok bo'lib mo'minlar najot topishligi kofirlar halok bo'lib mo'minlar najot topishligi uni tagiga mana bu qisalarni kirgizavrasiz hozir o'qimoqchi bo'lib turgan qissalarimizni ular nima nuh alayhissalom qissasi muso alayhissalom qissasi tolut va jolut qissasi raslullh i madina davridagi qissalari kofirlar halok bo'lib mo'minlar najot topishlik qissalari mana shularni kirgizib yuborasiz nusrat atamkin ko'rinishlarini ikkinchisi mana bu yana keladi hali uni ko'rinishlari nusrat atamkin ko'rinishlari yana qo'shaveramiz hali biz bunga mana shunday qilib keyngaytirz hozir nechta işte qo'shdik qisqasi hozircha nusrat va tamkin ko'rinishlari bor yo'g'i ikkitasini o'tdik biz hozir risolat yetkazib omonatni ado qilib olish ikkinchisi kofirlar halok bo'lishligi va mo'minlar najot topib haqiqiy nusrat kelishlik kayfiyati ya'ni ho'p demak mavzuga kiramiz mana aytyaptilarki nuh alayhissalom va muso alayhissalom qissalari judayam bir yuqori saviyalik misoldir tamkin ko'rinishlariga deyapti kofirlar halok bo'lib mo'minlar najot topishligiga nuh alayhissalom bo'lgan qavmi bilan bo'lgan qissaga qarasak bir da'vatchilarga katta bir manhaj beradi bu ya'ni nuh alayhissalom faqat da'vat qildilarda bo'lib ham to'qqiz yuz ellik yil tasavvur qilyapsizmi bir yil ikki yil da'vat qilib hozir nima foyda topding deyaptiyu odamlar yoki bo'ldi bo'lmaydi ekan deydi ba'zilar uni muqobilida nuh alayhissalom to'qqiz yuz ellik yil da'vat qilganlar shuning uchun ham aytyaptiki nuh alayhissalomni qissasini qavmi bilan bo'lgan qissasini agar kishi tadabbur qilsa da'vatchilarga katta bir manhaj beradi bu allohga da'vat qilayotgan odamlarga u kishining qissasi darslar va ibratlarga to'la deyapti bu xos bir ahamiyat kasb qiladi shuning uchun ham bu qissani ajratib turadigan bir ahamiyatni kasb qiladi deyapti jumladan mana nuh alayhissalom birinchi rasulligi o'zi bashariyatga kelgan xos bir qissaga yanada ahamiyat berish kerakda shu uchun ham bashariyatga kelgan birinchi rasul degani bashariyatni o'zi haqiqiy tabiatini bashariyatni o'zi ongini tahlil qilib bergan deganida u kishi odamzod o'zi shunaqa mana chunki birinchi payg'ambarlar kelgan payg'ambar qavmi bilan bo'lgan ishi haligacha xuddi shu ish davom etyapti mana qarang demak har bir birinchi kelgan shaxs o'ziga xos xususiyati va uni sifatlari bo'ladi shuning uchun ham birinchiligi u kishini o'zi katta bir bizga ko'p darslarni beradi ya'ni ya'ni masalan biz hozir qarang masalan milodiy ikki ming o'n sakkizinchi yilda yashayotgan bo'lsak endi melotdan avval qancha ming yil o'tgan qarang nuh alayhissalomgacha odam alayhissalomdan boshlab yoki hozir o'sha melotgacha biz demak hozirgi kunda masalan da'vat qilsak o'n um, minglab yil ehtimol undan ham ko'pdir o'n um, minglab yilgi tajribadan foydalanib o'zimizga tasallilar olamiz o'zimizga shundan ibratlar olamiz o'zimizga shundan bir tushunchalar olib da'vat qilamiz bizga oson demoqchida ya'ni An nuh alayhissalom bo'lsa u kishi birinchi kelgan payg'ambar u avval o'tgan narsa yo'q sunig uchun ham u kishini ulil azm deb nomlangan hatto rasululloh sollallohu alayhi vasallamga alloh taolo qur'onda qancha qancha sanoqsiz oyatlarda tasalli bildirgan o'tgan payg'ambarlarni qissalari bilan ya'ni bitta sizni boshingizga kelayotgan kun emas bu mana nuhni qarang xuddi shunday bo'lgan mana musoni qarang xuddi shunday bo'lgan deb qancha qancha payg'ambarlar bilan olloh rasuliga tasalli bildirganda hatto rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari o'tgan payg'ambarlarni siyratidan tasalli olganlar masalan alloh rahm qilsin musoni qancha ozorlar berilardi unga sabr qilardi deganlar o'zlariga tasalli olardilar endi nuh alayhissalomni qarangki u kishi birinchi shu yo'lni boshlab bergan odam u kishiga tasalli oladigan odam yo'q o'tmishda u kishi o'zi birinchi shu yo'lni boshlayapti o'zi birinchi shu qadamni qo'yyapti u kishi yana u bir yil yani ikki yil besh yil o'n yillik da'vat shu bilan o'lgan qutulgan bo'lsa qani edi u kishi to'qqiz yuz yillik yil da'vat qilyapti tasavvur qilyapsizmi o'tmishdan bir misol oladigan o'tmishdan o'ziga tasalli oladigan o'tmishdan o'ziga bir manhaj oladigan yo'l yo'q u kishiga qanaqangi qiyinchilik bo'lganda tasavvur qilavering shuning uchun ham olloh u kishini ulilazm deb nomlagan shuning uchun ham u kishini eng ko'p keltirilgan qissalardan qur'onda u kishini mana shu jonkuyarligiga shuncha mashaqqatiga olloh bu yerda yani yani, yani bir u kishini yuksak bir, şey, bir maqomga ko'tarish uchun qur'onda zikrini ko'p keltirgan mana u kishining zamoni aytyaptiki mana da'vat qavmini da'vat qilishiga to'qqiz yuz ellik yil cho'zildi u kishi ulazmlardan deyapti qur'onda zikr qilingan yani. ya'ni matonat egasi bo'lgan payg'ambarlardan u kishining ismi qur'oni karimda qirq uch marta e kelgan deyapti qarang bekorga emasda bu mana nuh degan yani ism qur'oni karimda payg'ambarni ismi qirq uch marta e kelgan yigirma to'qqizta surada kelgan qur'on suralaridan ya'ni bu degani qur'onni suralarini to'rtdan birida kelgan degani qur'on suralarini to'rtdan bir qismida nuh alayhissalomi zikri kelgan degan u ozgina narsa emas bu nima uchun shu darajada ko'p kelyapti mana bu payg'ambarni mashaqqatlarini eslash uchun aytyapmizu bugungi kundagi mana bu odamlar haligi shunday oson deb o'ylayotgan din qanaqangi qiyinchilikda payg'ambarlar ollohga eng mahbub bo'lgan payg'ambarlar qanaqangi qiyinchiliklar bilan bu dinga erishganligini odamzodga tushuntirish uchunda ana shu qirq uch marta kelgan qur'onda bu payg'ambarni ismi bismihi fil shu bilan birga qur'onda uni ismiga bitta sura kelgan nuh surasi ya'ni ammo muso alayhissalom qissasi bo'lsa fir'avn bilan bo'lgan qissasi u kishi u qissa ham bayon qilib beradi qay darajada haq bilan botil o'rtasidagi kurash alangalik kurash ekanligini deyapti hidoyat va zalolat iymon va kufr nur va zulmat o'rtasidagi kurash qanaqangi alangalik kurash ekanligini aytyapmizku yani, bugungi kunda odamlar mana shu sunanlarni tushunmaganligi sababdan e senga faqat shu din uchun qiynalish kerak ekan deb o'ylaydi mana qissalarni qara sendan ollohga mahbub bo'lgan payg'ambarlar ana o'shanaqangi alangalik haq bilan botil o'rtasidagi kurashdan o'tmasdan turib bu dinga erishmagan e, sen, ge e, sen kimsan ya'ni shu darajada ollohga mahbubsan musodanda nuhdanda ular shuncha qiyinchilik bilan erishsa sen 'shu otang musulmon bo'lgani uchun musulmon bo'lib qolarkansa ya'ni ana shuni aytyapti mana bayon qilib beradi qay darajada alangalik kurash bo'lgan bu haq bilan botil hidoyat bilan zalolat iymon bilan kufr o'rtasidagi kurash nur va zulmat o'rtasidagi kurash kurashfir'avnni kibri va uning tajabburiga ya'ni zulmiga qay darajada yuksaklikka qay darajada katta bir zulmga chiqqanligini tushuntirib bergan mana toki bu qiyomatgacha keladigan mo'minlar shundan ibrat olsinda bitta seni boshingga kelib qolgangina emas u fir'avnlar mana qalindan shunaqangi tajabbur qilgan takabbur qilgan fir'avnlar bo'lgan mana odamlarni boshiga chiqqan va allohni bandalarini qul qilgan o'ziga deyapti ularni bechora qilib tashlagan ularni o'ziga xizmatkor qilib olgan deyapti va hasham ya'ni o'ziga yugurdak qilib olgan va abid o'ziga qul qilib olgan qanday qilib mana shu holatdan chiqib ketdi ummat mana bani isroil ummati kerakda buni o'rganishlik qanday qilib olloh bani isroilga ularni hurriyatini ulardan tortib qo'yilingan erkini qaytarib berdi mana ana shuni o'rgatgan alloh taolo bekorga u ham mana bani isroil qissasi ham muso alayhissalom bilan qur'ondagi eng ko'p kelgan qissalardan baqara surasi boshidan oxirigacha deyarli shular haqida desangiz ham mubolag'a bo'lmaydi ba'zi o'rinlarda istisnolar bor <laughs> to'g'ri olimuron surasini ham yarmidan ko'pi shular haqida desangiz ham istisno bo'lmaydi moyda surasi shular haqida maryam surasi shular haqida va hokazo nima uchun eng ko'p qissa shu bani isroil qissasi kelyapti chunki ular bugungi kunda mana alloh azija bilganda qarang bu din hozir masalan rasulullohdan keyin gullab yashnagani bilan bir zamon keladiki bani isroilni boshiga tushgan kun xuddi shu dinni ham boshiga tushadi musulmonlarni boshiga mana tushdimi tushdi mana bugungi kunda bani isroil qanday o'sha fir'avonlarga qul bo'lib shu ayollari cho'ri bo'lib erkaklari qul bo'lgan bo'lsa bu ummat ham xuddi shunday bo'ldi mana alloh shuni bilgan ana shu e uchun yani bani isroilni qayta va qayta keltiravergan ya'ni qara ibrat ol nima uchun shu holatga tushgandi ular va qanday chiqib ketdi shu holatdan nima uchun shu fir'avnlarga qullik holiga tushgan va qanday chiqib keta oldi o'sha holatdan bani isroil ana shuni olloh taolo bu ummatga ham ko'rsatib qo'yganki sen ham bir kun hali shu holatga tushasan o'shanda sen ham tadabbur qil nima uchun shu holatga tushib qolding va qanday chiqib ketasan o'rgan o'sha o'tmishdagi bani isroil qissalaridan e u yahud edi men musulmonman u bani isroil edi biz musulmonmiz bo'ldi bizga endi mana payg'ambar alayhissalom keldi alhamdulillah men ollohimni bilaman deb o'tiravermadi bani isroil ham ollohini bilardi bani isroilga ham payg'ambar kelgandi qanday qilib firavnga qul bo'lib qoldi shuncha narsa bilan qo'lida tavrot turgan holatda ular ham ulardan muso alayhissalomdan keyin hamda ular ko'p qullik bosqichlaridan o'tishdi ya'ni yoki yaqub alayhissalomdan keyin ham mana qanday qilib shunday pay'mbarlarni avlodlari yusuf alayhissalomni zurriyotlari qulga aylanib qoldi fir'avnlarga ularda ham mana payg'ambari kelgandiku ularda ham shunaqangi dini bor edi o'zi olloh mana shuni tushuntirgan hop mana aytyaptiki qanday qilib olloh ularga ulardan tortib qo'ygan karomatlarini qaytardi buyukliklarini zoyi bo'lgan buyukliklarini yo'qolgan izzatlarini qanday qaytardi alloh yani ana shuni o'rgatgan o'rgatganqissalari shu bilan birga kimiki ollohni irodasiga qarshi turmoqchi bo'lsa ojiz zoifligini ko'rsatib qo'ygan olloh taolo fir'avnlar mana ollohni irodasiga qarshi turib shu muso alayhissalomni yo'qotaman deb burni yerga ishiqalinib dengizga cho'kib o'ldi mana olloh shuni ko'rsatib bergan nimaga yana takror va takror allohni irodasiga qarshi turaman deyaverasan nimaga yana kurashasan allohni diniga qarshi olloh mana shuni ko'rsatib berganda bu qissalarda odamlarga tasalli tarzida ertak aytmagan bu fashil qissalardamuvaffaqiyatsizlikka uchradi mana fir'avn bani isroilni yo'q qilaman deb mahzun bo'ldi allohni dushmanlari qayerda bo'lsin demak ular mag'lubiyatga ketadi ziyonga ketadi xorlikka ketadi va bizga bayon qilib beradiki bu qissalar qanday olloh intiqom oldi firavndan qanday qilib olloh o'zining valisi muso alayhissalomga va qamiga nusrat berdi mana shuni o'rgatadi deyapti de ammo tolut qissasi bo'lsa tolut bilan jolut qissasi bani isroildagi qissalardanda u bu. bu bani isroil ummati o'tgan shunday bir bosqichni tushuntirib beradi ular masiyatga tushib ollohni manhajidan burilgandan keyin olloh ularga dushmanlarni ustun qilib tashladi bani isroilga shunday xorlik qo'rqinchlik bir xorlikka tushdi alamlik bir achchiq bir zamonga ba isroil tushib qoldi katta bir mag'lubiyat zamoniga tushib qoldi ular ya'ni o'sha şey jolutni katta tog'ut qulligiga tushib qoldi yana ular yuqorida aytganimizdek muso alayhissalom ularni fir'avn qulligidan chiqarib ketgan muso alayhissalom zamonidan keyin yana yillar o'tib ular yana xuddiki o'sha bir firavnga o'xshagan joludni qulligiga tushib qoldi ular shunday izzat zamondan keyin xuddi bugungi bizni holatimizga o'xshaydi ana shu rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu dinni olib keldilar sahobalar mehnat qilib shunday musulmonlarni izzatga chiqarib ketdi a o'sha sahobalar o'lgandan keyin dunyodan o'tgandan keyin biz ollohni mana dinidan yuz o'girib masiyatga tushib xuddi shu mana bani isroil jolutni quliga aylanib qolganda yana xuddi shunaqangi firavnani quliga aylanib qoldik biz ham ana shundan keyin bani isroil yillar mobaynida ko'rib ko'rib tushunib yetganki bu qullikdan chiqishlikni yo'li yo'q ildo dinga qaytsakkan chiqamiz biz musulmonlar ham xuddi shu holatdan o'tyapti mana bugun bu qullikdan chiqishlikni yo'li yo'q eldo shu izzat bilan dinga qaytish bilan chiqilinadi davat tarzida dinga qaytish jihod tarzida dinga qaytish dinni hammasiga qaytish keyin bani isroil mana shunda o'ziga izlay boshlagan bitta qaniydi bitta podshoh bo'lsa bizga degan xuddiki bugungi kunda musulmonlar izlayotgandek qaniydi bizga bitta xalifa bo'lsa degandek shu darajada o'xshashki tolut bilan jolud qissasi bugungi kundagi musulmonlar holatiga bu alayhi vasallam bekorga halgi hadisni aytmaganlar deiz shunda qadamba qadam o'sha o'shalarni yo'lidan o'tasizlar sizlar deganlar bani isroili yo'lidan xuddi shuni tasdig'ini topasiz bugungi kunda qarang bani isroil mana shu qullikka tushib qolib qani endi bitta xalifa bo'lsa podshoh bo'lsa o'shani tagida urushsak izzatimizni qaytarsak de deb yurardi olloh aytganki bitta podshoh kelgandan ki keyin qaydan podshoh bo'lib qolibdi u o'zi bir tuzuk qurun mol mulki bo'lmasa hali bir o'zini kuchi bo'lmasa hali o'zi qochib yurgan bo'lsa ana shunaqa gaplarni gapirgan bani sro ey nomad o'zing so'rab yuruvding podshoh endi keldiku ke. nima ishing bor seni qo'shil o'shani tagiga safiga urish izzatingni qaytar desa miringlab o'tiravergan banisro bugungi ummat holati ham xuddi shunday qanidi bitta musulmon davlat bo'lsa xalifalik bo'lsa unday bunday deydida keza xalifa qo'shil desangiz hali o'zi qochib yuribdiku Hal hali o'zi kuchi yo'q ekanku haligi kimligi noma'lumku deb o'tiraveradi olloh tanladi sizlarni ustlaringdan shuni sizlardan kuchini ozroq ziyoda <laughs> qildi mana sen qilaolmayotgan ishni qildi nima bo'lgan bo'lsa ham deb o'shanda ularga tushuntirgan payg'ambarlar qarang payg'ambarlar <laughs> turibdi lekin tolub podshoh bo'lgan tolub payg'ambar <laughs> bo'lmagan tolub malik bo'lgan oddiy payg'ambarlar <laughs> turibdi tolub podshoh bo'lgan ana shunda bani suoga tushuntirib berganki payg'ambarlar <laughs> ey odamlar nima ishing bor payg'ambarlar turib shu podshoh qildi olloh shu tolubni chunki shu kuchi bor shuni sizda mendan nima bo'lgan ham ozoq imkoniyatlari bor qo'lida mana ana shu uchun qo'shil shuni tagiga jang qil degan a o'zing so'rab yurguvdinku shu paytgacha mana bitta podshoh bo'lsa qani endi jang qilsam deb degan qo'shil endi degan mana yo'q unday edim bunday o'tiravergan man isroil xuddi bugungi holatga o'xshaydi musulmonlarni holatiga ana shunaqangi bosqichlardan o'tganman mana tolut qissasi va jolud qissasi judayam muhim qissa shuning uchun bizni hozirgi holatimizni xuddiki qur'on gapirayotganga o'xshaydi hozirgi bizni holatimizni ya'ni hozir otamiz biz qissada hali bular shunchaki ishoralar biz qissani tafsilotiga kirishamiz albatta tafsil keladi mana shu qissalar mana aytyaptiki mana ular qanday qilib mana shunday alamlik holatga tushib qolgandi mag'lubiyatga tushib qolgandi alloh keyin ularni voqeligini o'zgartirishni istadi buhorligini bani isroilni ya'ni joludni o'sha zamondagi firavnnida tasiqidan zulmidan olloh bani isroilni olib chiqishni istagan ularni xorligini izzatga aylantirishni istagan mag'lubiyatini nusratga aylantirishni istagan bani isroil oxiri o'zlari tushunib yetishganki buning yo'li yo'q va bilan shu azob beravergan beravergan jolud bani isroilni oxiri tushunib yetganki bani isroil shu u jihod qilib qitol qilib erishmasa bo'lmaydi ular <tolabu> o'zlarini payg'ambarlardan talab qilishgan bizga bitta bir podshoh tanlang degan bizni ishimizga tavalluk qilsin ya'ni qarang biz qissani haligi avvalroqdan kelsak aslida bani isroil qissasi aytyapmiz xuddi musulmonlarni qissasini o'zi avvaldan kelaylik muso alayhissalom haligi ta, tavratni olib kelaman deb toqqa chiqib ketgan zahotlari xorinni qo'yib birpasda hammasi murtad bo'ldi to'g'rimi mu? bani isroil buzoqqa sig'nib asulullohni siyratlarini qarang xuddi shunga o'xshaydi rasululloh sallallohu alayhi vallam vafot etsalar abu bakr abubakr anhu ahu bo'lib o'zi o'tirsalar birpatda hammasi murtat bo'lib olgan mana zakot bermayman deb mana yog'u kazobga ergashib xuddi o'sha ummatni o'zi qarang mana ana shunda keyin olloh amr qildiki bir biringni o'ldirasan dedi to'g'rimi bana isroilga muso alayhissalom qaytib kelgandan keyin olloh amr qildi bir biringni o'ldirasan buzoqa sig'inganlarni o'ldirasan dedi ya'nibizni ummatda ham xuddi shunaqngi bosqichdan o'tilindi abu bakr abubakr anhu birinchi bo'lib mana shu shumurtatlari o'ldirdilar qatl qildilar undan keyin muso alayhissalom mana bani isroilni olib chiqib ularni mana muqaddas yerga kiringlar urushinglar desalar bizni ummatda ham ana xulofaros zamondan keyin fot bo'lgandan keyin ummat holati ham xuddi shu holatga kelib qoldi urush desa biz urushmaymiz bor sen urushib tur xuddi ana shunaqa holatga borib qoldi yana xuddi shu holatlar davom etib kelgan endi mana zamon o'tib xorlik zamonlari kelib ustimizga joludlar bugungi kunda hukmron bo'lgandan keyin musulmonlar mana orzu qilib yotibdi hozir qan endi biz ham bitta musulmon amirimiz bo'lsa boshlig'imiz bo'lsa deb xuddi bani isroil payg'ambarlariga aytgandek mana qarang bani isroil aomlar payg'ambarlariga aytgan payg'ambarlar da'vatchi bo'lganda u zamondagi payg'ambarlar bugungi kundagi olim va davatchilarga to'g'ri keladi rasululloh so'zlariga binoan bu hadisda aytdikku bani isroilni payg'ambarlar boshqaradi mana olim tarzda bummatni bo'lsa mana unaqa payg'ambar yo'q olimlar boshqaradi xuddiki bugungi kunda olimlarga qarab turib birlashsanglar bo'lmaydimi bitta xalifalik tiklasanglar bo'lmaydimi bu holatni qaranglar deb yotibdiku mana avomlar o'zlaricha musulmonlar xuddi shu holatni bani isroil avomlari payg'ambarlariga aytgan bitta amir qilsangiz bo'lmaydimi bizga bittamiz bitta podshoh olib kelsangiz bo'lmaydimi nima ahvol bu xor bo'lib yuraveramizmi deb holbuki qilsa qilmaydi keyin mana bitta amir <laughs> qilib qo'ysa ergashmaydi quruq aql o'rgatishni <laughs> biladi chiqib olib masalan mana shunaqa gapni bugungi kunda haligi olimlar bir narsa bo'lmaydimi olimlar bunday qilsa bo'lmaydimi deyotgan olimlar olimlarga gapirayotgan gapni xuddi o'sha zamonda bai isroini olimlari payg'ambarlarga gapirishgan aytishganki payg'ambarlardan talab qilishgan bizga bitta podshoh tanlab bering ishlarimizga tavallik qilsin degan oyatda kelgan bu mana vaqara surasida eslanglar bir vaqtlar nima qilganliklaringni degan payg'ambarlaringga aytgan deniglar bizga bitta podshoh jo'nat urushaylik o'shani soyasi tagida bayrog'ini tagida degan denglar izzatga nuslatga qarab yetaklasin bizni degan ular bilan biz qo'shilib dushmanga urushaylik degan olloh yo'lida ana shunda ollohni ixtiyori tolutga tushgan tolut payg'ambar bo'lmagan oddiy bitta sarkarda bo'lgan ya'ni oddiy odam tolutni ularga olloh boshliq degan mana shu sizlarga boshliq degan ha endi ana shu sizlarni nusratga izzatga va tahrirga ya'ni ozodlikka yetaklaydi degan ana shunda keyin mana ya'ni bani isroil jamoati payg'ambarga e'tiroz bildirgan qanday bu bizga podshoh bo'lib qoldi mana qarang xuddi bugungi kunda ahvoli men bugungi kundagi masalan haligi xilofot davosini ko'tarib chiqqan mana bu davlat jamoasinigina nazarda tutmayapman bu yerda musulmonlarga e'tiroz bildirganligini meni maqsadim ular haq bo'lsin nohaq bo'lsin davlat u jamoatni ko'tarib chiqsin alqoida u g'oyani ko'tarib chiqsin tolibon u g'oyani ko'tarib chiqsin baribir ummatda ahvol ana shu ahvol bugun masalan davlat xilofat davosini ko'tarib chiqqanligi uchun qanday bizga podshoh bo'lib qolibdi bular o'zi u yeydi bu o'zi bu yeydi bu deb yurgan bo'lsa bu uni bahona qilib havorijligini hali unisini bahona qilib hali bunisini bahon ertaga xohlagan bitta jamoat ko'tarib chiqsin shu davoni baribir uga xuddi shu ahvol bo'ladi u davoni masalan hizuahi ko'tarib chiqsa bu hiz bilan qo'yibdi xalifa bo'lishni deydi udavoni asharilar ko'tarib chiqsa tolibonga o'xshagan masalan matrudiylar kim qo'yibdi tolibon xalifa bo'lishligini deydi u davoni alqayda ko'tarib chiqsa kim qo'yibdi bu terroristlarga udavoni ko'tarib chiqishlikni deydi qanaqangi odam ko'tarib chiqsin odamlarana shu ahvol shuning uchun ham aytdiku hattoki mana mahdiyga bayat berilganda ham kim qo'yibdi mahdiy bo'lishlikni deb shomdan bir qo'shin keladi o'shani o'ldirgani xuddi bani isroilni o'zi bizni ummat yana xafa bo'ladi bular bani isroilga o'xshatsangiz masalan hec kim yahud demaydi banisoga o'xshatish deganda ana shuni yo'lidan rasululloh aytganlaridek ketyapsan o'tirib olib qani edi bittapodshoh bo'lsa urushsak unday qilak bunday qilsak deydi huddiki hozirgi musulmonlar qani edi mahdiy bo'lsa urushsak bunday bo'lsak degandek kelsa keyin birinchi bo'lib o'zi o'shanga qarshi chiqadi olloh oyatda aytgandek ana shu o'zi bilib yurgan orzu qilib yurgan narsasi kelsa o'zi o'shanga kofir bo'ladi ollohni la'nati bo'lsin kofirlarga degan ya'ni o'zi istab yuradida kelgandan keyin bo'lsa undaydi bunday dedb bo'yin yekgisi kelmaydi yoki hozirgi kunda odamlar masalan ahli ilmlar bo'lsa qaniydi deydi deydi abdualqoridek odamlar bo'lsa qaniyedi shayxdek odamlar bo'lsa qaniyedi allomay zamonlar o'tib ketdi jooridi deydi buxoriylar bo'lsa qanii deydi kelsa hech qaysi ergashmaydi xuddi shu sunnat mana qadimdan davom etib kelyapti mana bani baniisroga podshoh kelgandan keyin annaaia degan qanday u bizni ustimizga podshoh bo'lib qolar kan va bil minhu oyat bu narsa va bil minhu aytgan axir bizmizku haqliroq degan ya'ni tolot bir oddiy sarkada bo'lganda biz ichimizda shuncha payg'ambarlar turib biz ichimizda shuncha avliyolar turib tolib bo'lib qoladi meni xalifa degan degan va va bil minhu lam min al mal huquq o'zi tuzuk quruq bir badavlat odam bo'lmasa ya'ni oddiy odam bo'lganda tolot oddiy odam bo'lgan ya'ni qanday bizga hali bo'lib qoladi degan <fabeyyana> lahum <nabiyullah> allohni payg'ambari ularga bayon qilib berganki yani olloh sizlarga shuni ixtiyor qildi endi yani, nima ishlaring bor kambag'almi boshqami nima ishlaring bor olloh sizlarga shuni ixtiyor qildi degan yani, vallohu hakimun allohuh olloh hakim zot xabardor zot o'zi biladi nima qilishlikni degan olloh ilmda va jismda uni kuchini sizlardan shu ziyodaroq qilgan ya'ni ozroq shu kuchi bor sizlardan ko'ra ko'proq ilmi bor sizlardan ko'ra ko'proq degan shunday qilib tolub <tallot> bani isroilni boshqaruvini qo'lga olgan dod desa ham voy desa ham ana shu bildiradiki aytamizu biz haligi gapni kimga yoqmasa ham bu gap bosqinchilik desa ham agarda haq ahli egallamasa kuch bilan bo'lsa ham botil ahli egallab oladi ummatni iloji yo'q odamlar miringlab o'tiraveradi yoqmasa hamda agarda haq ahli ana shunday kuch bilan bo'lsa ham egallamasa botil ahli egalla oladi ummat bugungi kunda ko'ri <laughs> turibsiz mana u unday deydi bu bunday deydi hamma jamoatni aybini topadi oxiri itta to'utga qullik qilib yuradi va yolg'onmimana shu haqiqat mana qarang ummatga hozir unisini alqada deydi bunisini eshit deydi bunisini tolibon deydi hizb tahrir o'zi o't qul bo'lib yuradi mana shu ayni shu gap kerakki shuning uchun agar haq ahli g'olib bo'lmasa kuch bilan bo'lsa ham botil ahliga qul bo'ladi ummat ana shu uchun bani isroil miringlasa ham ana shu sizlarga podshohdegan olib kelib qo'yilgan ishlaring bo'lmasin degan tolut o'tirgan saltanatni egallagan bani isroil saltanatiniisrotolutni bani isroil bilan bo'lgan qissasi eng go'zal qur'on qissalaridan deyapti ollohni sunanlarini bayon qilib beradi bu ummatlarni mustazaflikdan yuksaltirishlikdagi sunnatlarini ya'ni xorlikdan qanday yuksaklikka ko'tariladi ummat ana shuni bayon qilib beradi mana aytdikku chunki tolut podshoh bo'lishdan avval bani isroil tog'ut joludga qul bo'lib yurgandi tolut kelib mana shu jolut qulligidan izzatga olib chiqdi ana shu ban isroilni biiham iloji yo'q olib chiqdi ana shu uchun aytyapmizku bugun biz ummatni masalan mana shunaqangi sarkashligini avomlarinida nusrat kelmaydi sendakilarga deyolmaymiz olloh shunday bir rahmlik zotki o'sha sarkash millatni ham rahm qilib gohida nima bo'lganda ham hozirgi eng yaxshisi sensan deb o'shanga nusat jo'natadi gohida o'sha zamonda bani isroil man qarang shunday sarkash bo'lsa ham payg'ambardan bir podshoh kelsin undayedi bunday di deb turib o'zi kelgandan keyin sarkashlik qilgan millat bo'lsa ham olloh shu majburlab ustiga o'tkazib tolutni shu millatni bani isroilni xorligidan izlatga olib chiqdimi to'utlarni qulligidan tolutlarni qulligiga olib chiqdimi ya'ni tolutni qulligiga demaylik shu xizmatini ostiga olib chiqdimi holbuki banio qarang qanday sarkashlik qilib turibdi lekin chunki o'sha zamonda eng yaxshi shu edi shular shuncha sarkash bo'lsa ham hozirgi zamonda ham xuddi shunday demoqchiman nusrat kelish uchun faqat sahobiydek ummatni talab qilmang siz hozirgi zamonda ummatni eng yaxshisi shu yer yuzidagi odamzodni eng yaxshisi shu masalan bir narsani tushunaylikda biz odamlar hozirgi kunda qarang ummatni mana ichida tahlil qiling ho abu bakrdek umardek xalifalarni abu bakrdek umar yoki masalan abu xuraradek muhaddislarni yoki mana ummo buxoriydek muhaddislarni orzu qiladi yoki mana shunaqangi ibn abbosdek mufassirlarni mojabaz faqiqlarni odamlar orzu qiladi sen o'zing bugun ummatni ahvoliga qarada sen shunga yarasha o'zingni olimingni qadrini bil sen o'zingni shu ahvolingda o'zingni shu olimlaringni o'zingni shu saviyangga yarasha muhaddislar o'zingni saviyangga yarasha mufassirlar o'zingni saviyangga yarasha mujohid amirlar o'zingni saviyangga yarasha faqihlarni qadrlamayapsanmi senga hali endi yo'l bo'lsin u buxoriyni orzu <laughs> qilishlikni ummat shuni tushunish kerakda o'zingni saviyangga yarasha olloh beradi aytmoqchimanki bu ummatda ham shu bugungi kunda shuning uchun o'zini mana shu saviyasiga yarasha olloh nusratini beradi uni siz faqat sahobiy deb bo'lsagina nusrat beradi demang o'zini saviyasiga yarasha nusratini beradi olloh mana bani isroilga ham berdi mana shuncha sarkashligiga qaramay

xalqni quvvatlashga xalqni uyg'otishga yuksaklikka qaratib chiqarishlikka harakat qilayotgan shaxslarda qanaqa sifatlar bo'lishi kerak o'shanaqangi boshliqlarda mana tolutni qanaqa sifatlari bor edi nima uchun olloh tanlagan tolutni o'sha yerda shuncha odam turib mana ana shu narsalarni e'tiborga olish kerakda a robbaniy qanday qilib robboniy manhajga qaratib masalan olib chiqqan tolut nima sifatlari bo'lgan uni qanday amaliy vositalarni qo'llagan tarbiyaviy vositalarni chuqur vositalarni qo'llagan mana toat ma'nolari sabot ma'nolari qurbonlik ma'nolari fidoyilik ma'nolari sahiy aqida yo'lida mana shularni tushuntirib bergan bitta misolni qarang yana o'sha o'xshashlikni men shu bir misol tarzida aytaman bani isroil tolib bilan bo'lgan qissasi bugungi kunda bizni hozirgi holatimizga o'xshashligini ho'p olloh aytganki ularga mulkihi tabut fihi min robbikum tolutni podshohligining alomati ularga sizlarga o'sha yo'qolgan tobutlaring keladi degan qissa juda yam go'zal haligi tabir joyi bo'lsa bir afsonaviy qissa ya'ni uni tafsilotiga biz kirishmaymiz hozir o'shandan keyin qissasi bani isroilga tolut podshoh bo'lgandan keyin ho'p ularga olloh imtihon qilgan tolut aytganki degan hozir biz mana joludga urush qilishga ketamiz degan tolut aytyapti olloh shunda yo'lda sizlarni bir daryo bilan imtihon qiladi degan kim sizlardan bir qultum ichsa ana shu daryodan s bir agar ichsa degan mendan emas degan kim agar ichmasa mendan faqat bir hovuchgina bir ozgina ichsanglar mayli lekin to'yib ichmanglar degan hech kim ichmasin mana shu daryodan degan mana bunda hozir yuqorida aytayotgandek tolut xalqqa haligi itoatni o'rgatgan tarbiyani o'rgatgan alloh uchun voz kechishlikni o'rgatgan nima qilibdi suv ham haromi endi degan aqidani sindirishni o'rgatgan endi bizni ummatda mana shuni misoli demoqchiman rasululloh sollallohu alayhi vasallam hu mahdiy zamonida bashorat berganlaridek mana firot daryosi qurganda ostidan tilla tillatog' chiqadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki mana shunday furot daryosidan chiqqan ana shu tilla tog'ga bir tiyin ham olma deganlar bir dinor ham shundan olma hech narsa olma deganlar kim shundan olsa mendan emas deganlar mana yani, ma'nodada so'zda emas ya'ni olma shunga yaqinlashma deganlar mutlaqo xuddiki bani isroilga aytilgan gapni o'zi mana qarang hozir bir daryo chiqadi oldimizdan u joludni yiqitishlikni oldida birinchi o'rinda mana shu imtihondan o'tsen ya'ni kichkina kichkina nafs uchun ana bu voz kechishliklarni o'rgan olloh uchun nafingni de yoqqan narsalardan chunki oldingda hozir katta katta qurbonliklar talab turibdi seni nima uchun dajjol chiqishligidan avval iso alayhissalom tushshlidan avval mahdiy zamonidan mana shu bo'layotgan paytda ana shu furot daryosidan oltin chiqadi nima uchun rasululloh aalayhi vasallom bir tiyin ham olmadiganlar shundan a chunki bundan keyin hali undan katta ishlar turibdi hozir bizni zamonamizdagi jolud dajjol chiqadi dajjol chiqqanda ana shu tillaga kumushga ergashib odamlar dunyoga ergashib unga ergashib ketadi Yani sen hozir tazhiyaga o'rgan ya'ni alloh yo'lida qurbonlikka olloh yo'lida voz kechishlikka o'rgan shuning uchun olloh birinchi mana shu tog'ni chiqaradi tilladan bo'lgan tog'ni kichkina fitnalardan tayyorlab ummatni olib borishlik uchun tolut shunda oma ichma hech qaysing shu daryodan degandek o'sha zamonda ham o'sha zamonimizni toluti mahdiy sarkarda xuddi shu gapni aytadi oma hech qaysing mana shu tilladan deydi hech kim olmasa shunda bu mahiy zamonda bo'ladi deganda biz fitan darslarida o'tdiku o'shanga havola qilamiz buni tafilotn bu. to'xtalmoqchi emasman xuddi o'shanaqangi qissa sodir bo'ladi endi qarang tolut sarkardaligi boshchiligida payg'ambarlar turibdi qarang mana alloh taolo qissada aytgan shunaqangi go'zalki qissa haligi bani isroil borib urushadi tolub bilan daryodan o'tgandan keyin bir guruh o'sha daryoni oldida o'zi halok bo'ladi ya'ni halok bo'ladi degani fitnadan sinadi ichadi minhu illa qalilan degan aksari ichdi shundan ozginasi o'tdi imtihondan bizda ham xuddi shunday bo'ladimi rasululloh hadisda aytganlaridek haligi tilla tog'ni oldi har yuztadan to'qson to'qqiztasi qatl bo'ladi aksar odam o'sha yerda musulmonman deganlar ham o'sha fitnaga aldanib qatl bo'ladi bir foizgina najot topadi qarang mana xuddiki bani isroilni bir ozginasi haligi daryodan o'tganidek tolut boshchiligida ana endi endi ular o'tgandan keyin degan iymon keltirganlar bilan birgalikda qo'shib o'sha fitnadan o'tgandan keyin undan katta fitna keladi u fitnalar yiriklashuvddiku biz u fitna shuki jolutga qarab turib aytishadiki endi biz bu ozgina odam bilan jolut uning lashkarlariga olmaymiz deydi xuddiki haligi malhamatul kubroda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlaridek uchdan bir qismi mag'lub bo'lib qochadi biz urusholmaymiz deydi uchdan bir qismi qatl bo'ladi uchdan bir qismi g'alaba qiladi rasululloh lam haligi hdisda aytganlaridek buni mana bu yerda ham tolutni lashkarlari xuddi shu gapni gapiradi mana bu yerda ozgina firqa qolgan oxiri uch yuz nechi kishi deyilganqancha qancha qancha axir ozgina guruhlar borku ollohni izi bilan ko'p jamoatlardan g'olib bo'lgan deydi musulmonlarda ham xuddi shun tarix o'tadi boshidan uchdan bir qismi malhamatul kubroda oxirigacha urushamiz nima bo'lsa bo'ladi deb o'sha yerda g'olib ular olloh oyatda aytgandek keyin tolut degan ollohni izi bilan ana shu ozgina jamoat joludni yengadi deganidek mana bu yerda ham xuddi shunday bo'ladi ollohni bilan o'sha uchdan bir qismi qolgan musulmonlar rumni o'sha yerdagi marhamatni ko'proq yengadi undan keyin qarang rum yengilgandan keyin nima bo'ladi degandik biz dajjol chiqadi mahdiy boshchiligidagi sarkardalar madiy boshchiligidagi musulmonlar turibdi marhamatul kubro imtihondan o'tdi ular endi dajjol chiqib keladi endi bu buni qarang mana alloh taolo ham bani banislo qissasida aytganki tolut boshchiligidagi musulmonlar yengdi ularni qanday qildi desa vatala davudu jaluta dovud jolutni o'ldirdi deydi dovud kim dovud payg'ambar qarang dovud payg'ambar sarkarda tolutni safida jang qilib yuribdi dovud payg'ambar sarkarda joludni safida jang qilib sarkarda tolutni safida jang qilib joludni o'ldiryapti dovud kimni safida toludni safida kimni o'ldiryapti tog'ut joludni o'ldiryapti xuddi shu tarix musulmonlarda ham bo'ladi sarkarda mahdiy safida rasululloh alayhi vasallam bashoratlariga binoan mahdiy safida iso alayhissalom namoz o'qiydiyu tovbe tarzda go'yoki unga iso alayhissalom tushib keyin kimni o'ldiradi zamonamizdagi o'sha jolud dajolni o'ldiradi xuddiki dovud alayhissalom dovud alayhissalom sarkarda toludga yordam berib joludni o'ldirib berganidek tovutni mana bu yerda ham xuddi shunday sarkarda mahdiyga yordam berib eso alayhissalom tushib dajjolni o'ldirib vaqotala beradialloh ana shunday qilib keyin dovudga mulk va hikmatni berdi ana shundan keyin bani isroilda oltin asri boshlangan ya'ni dovud alayhissalom asri sulaymon alayhissalom asri boshlangan eng gullab yashnagan asri bu qarang muso alayhissalom ummati bo'lgan bani isroilni eng gullab yashnagan davri qachon bo'lyapti muso alayhissalomdan nechi yillar keyin dovud alayhissalom va sulaymon alayhissalom asrida bo'lyapti al asru zahabiya deyiladi oltin asr bu bani isroilni eng gullab yashnagan eng kuchli davri butun dunyoni sulaymon alayhissalom egallagan davri olloh hukmi bilan boshqagan davr xuddi shu davr mahdisiyrata ham qaytadimi iso alayhissalom tushib mana muhammad ummati muhammadni eng oltin asrini boshqaradi mahdiy bilan birgalikda mahdiy bilan birgalikda rasululloh ilomdan keyin mana minglab yillardan keyin xuddi shu tarixni o'zi bo'ladi oltin asr ummat asri ichidagi bu eng oltin asr bo'ladi mana alloh taolo u kishiga mulk va hikmatni bergan iso alayhissalomga xuddiki davudga bergandek ana tushib ummatni butun yer yuzini xuddiki sulaymon alayhissalom zamonidagidek boshqaradi oltin asr bo'ladi bu butun yer tarixidagi ana shu tarix xuddi bu ummatda ham takrorlanadi mana qarang o'zimikan hali bu qissani asosida o'tamiz bu gaplar hali halva qancha o'xshashliklar bor o'zimikan mana qarang bani isroilni mana xorlik bosqichiga chiqib tushib o'sha izzat bosqichiga chiqishligining o'zi bizni ummatda mana shu narsadan o'tamikan ana shu uchun hech kim bu yerda u bani isroil edi men musulmonman u muso edi men ummat muhammadman degan gapni qilmaslik kerak bu yerda hamma sunnat o'sha sunnat o'sha sunnat o'sha yo'l bu ya'ni mana shuni aytyapti hozir mana ho'pdeyai shuning uchun ham raslullohni siyratlarida ham xuddi shu turdagi tamkinlar turlarini biz topamiz dushmanlarga nuzrat bergan voziq ko'rinishda olloh taolo rasulu mana hijrat qilib kelganlaridan keyin madinaga muhitni tayyorladilar zamon va makon o'shanga tayyor bo'ldi quvvatni jihozladilar jihod quvvatini bu o'z maqsadini ro'yobga chiqardi mana yaqin va uzoq kelajakdagi maqsadlari shunda ro'yobga chiqdi ollohga suyandilar shunda raululloh sallalohu alayhi vasallam sabablarini tutdilar olloh burgan sabablarni bizga nurlik bir e, ishoralar qoldirdilar o'zlarining g'azotlarida muborak g'azotlarida katta bir darslar qoldirdilar qanday qilib ollohn nusratiga e, ro'yobga chiqarishlik kayfiyati haqida dushmandan qanday nusrat qilib g'alaba qozoniladi qanday ollohni diniga tamkinga erishilinai rasululloh lm masalan sariyalar jo'natib boshlaganlar birinchi qilinadigan ishlari masalan bugungi kunda jamoatlar sinib ketsa hali kofirlarni qo'yavering o'zini musulmon sanaganlar ha o'ldingku mana xor bo'ldingku yo'q bo'ldingku tilib ketdingku bir qarch yering ham qolmadiku deyveradiyu qanaqangi jamoatga bu gapni gapirishlaridan qat'iy nazar <laughs> men gapiryapman qanaqangi jamoatga jihod jamoatlariga gapirishliklaridan qat'iy nazar bu gapni nima bir yer qolmaslik shu bilan jihod to'xtashligi deganimi aksincha jihotni eng sarmoyalik uslubi har bir ko'cha jangi bir qarich ham yerimiz bo'lmaydi ko'cha jangi bo'ladi ana shunda eng haqiqiy jihod uslubi boshlanadi rasululloh sallallohu alayhi vasallamni madinada eng birinchi boshlagan jihod uslublari mana shu bahsu saroya ana shu ko'cha jangi har bir shavaya bo'lgan ya'ni bu ko'cha jangini ahamiyati shundaki bizni bugungi kunda mana qarang bir joyda tursak kaftdek bunday ko'rinib turamizda kelib tarillatib ustimizdan bombani yog'dirib tashlab tekislab tashlayapti to'g'rimi ya'ni bir muayyan yerimiz bo'lsa o'zimizni mana egallagan shunday kelyaptida ustimizdan bombasini tashlab tekislab tashlaydi kerak bo'lsa atom bomba ham tashlab yuboradi tekislab tashlaydi ya'ni ya'ni oson bu narsa lekin eng qiyin jang uslubi ha ya'ni muayyan bizni joyimiz yo'q mana yerda bombalab tashlaydigan samolyot bilan borib turib masalan shunday aralashib ketganmizki xalqni ichiga va kerak bo'lsa ularni o'zlarini askarlarini ichiga samolyot bilan bombalab tashlashni imkoni yo'q iloji yo'q yakkama yakka urishish kerak bizga esa mana shu eng foydali jihod uslubi bo'ladi yakkama yakka urushishlik chunki bu yakkama yakka urishga hech qachon kofir dosh bermaydi uni joni shirin u o'lsam jannatga ketaman degan narsa yo'q o'limni muhabbat bilan qadam tashlamaydi u ha biz o'lib o'lishga muhabbat bilan qadam tashlaymiz qaniydi o'lsak deb urushamiz qaniydi o'lsak deb urushamiz biz ya'ni uchamiz o'sha ulovni ustida o'limga qarab rasululloh hadisda aytganlaridekma deganlar otni ustida uchadi o'limga qarab deganlar ha u o'lsa u qochadi u otni ustida o'limdan hech qachon kofir bu yakka yakka urushga dosh bermaydi qachon bo'lsa haligi olloh taolo oyatda degan hech qachon yakka yakka urusha olmayi sizlar bilan qachon bo'lsa qalani ortiga berib beriborb yakkata otadi yoki orqadan uradi degan ana shunaqangi urushadi bular shaidegan o'zlarin ichlarida kuch uni hech yaka yaka urusha olmaydi ollohi so'zini tasdig'ida mana faqat bilan kelib bombalaydi orqasidan turib raketa bilan uradi yakkama yakka urusholmaydi yakkama yakka urushish davriga kelsa o'zimizni ichimizdan murtdatlarni urushtiradi biz bilan urusholmaydi o'zi o'sha bilan o'zimiz bilan murdatlarnibilan urushtiradim endi demak mana shu narsa eng katta jang olloh bir musulmonlardan yerda olib qo'ysa jihod tugadi degani emas aytyapmizku tolibonda yer qolmagan edi o'ttiz yildan beri jihod davom etyaptimi al alqoda bir qarich yeri yo'q o'ttiz yildan beri jihod davom etyaptimi tamom bugungi kunda ham xuddi shunday boshqa jamoatlarda ham ya'ni yer ketishligi manhaj to'g'ri bo'lsa hech narsa emas aksincha eng samarali jihod uslubi shu bo'ladi hali bu yoqda o'ntasini o'ldirib ketibdi hali bu yoqda yigirmasini o'ldirib ketibdi kim qilganini bilmay ham qoladi eng samarali jihod usubi mana shunaqa bo'ladi bugungi kunda sinayda bo'layotgan jihodni qarang mana musulmonlarni unaqangi bir egallagan yeri yo'q deyarli sharobiyobon hamma yoq lekin hari qarasangiz o'nta askar o'libdi hal qarasangiz yigirmatasi o'libdi mana shu musulmonlardan u, u, u yo'qotish deyarli yo'q eng samarali uslub mana shu sallallohu alayhi vasallam shuning uchun madinada birinchi boshlagan slublar na shu saraa ya'ni bu nima degani har bir shavaya degani ko'cha jangi uslubini boshlaganlar qanaqa bo'lgan u o'zlari madinada o'tiribdilar hech qanaqangi yakka makka mushuklar bilan borib makaga hujum qilib urish shunaqa narsa bo'lmagan o'tayotgan karvonlar u yoqdan urgan bu yoqdan urgan karvonlarni qayerda bir mushuk o'tyapti desa urilgan qayerda bir kofir o'tayotgan karvon bilan desa urilgan ana shunaqa uslub birinchi uslub bo'lgan musulmonlar shundan keyin kuchi yiqqan katta katta kuch yig'ilib bada jangi man. keyin mana shu kuch bilan boshlangan mana ana bu o'zini maqsadlarini ro'yobga chiqardi mana deyapti haddan oshgan kofir zalolatdagi kuchlar rasululloh qamalga ola boshlaganlar hatto oxiri mana makka fath bo'ldi shunday qilib ana shundan keyin jaziratul arab fath bo'ldi birlashtirildi mana buni asnosida rasululloh ilm qattiq mustahkam zarbalar berdilar bo'tpalastlarga hamma makonda yahudlarga zarbalar berdilar ah ahdni buzgan yhudlarga va boshqa podshohlarga ularni islomga da'vat qilib maktub jo'natdilar forsga rumga rasululloh sallallohu alayhi vasallam binoni mustahkam qilib qoldirdilar mana rasululloh shunday ya'ni asosni poydevorni quydilarda kalitni xalifalarga topshirganlar endi bu yog'ini sizlar boshqarasizlar mana o'zlari ketdilar mana ana shu ummat o'zini o'zi eplab keta oladi shuning uchun ham bu buyuk ummat bu o'zini uzun o'zi eplab keta oladi o'zini o'zi uzun tuzatadigan ummat bu ummat ya'ni ya, faqat bitta odam kelib turib masalan uni nima qilib berishligi shart emas payg'ambar kelib bani isroilda edi unaqa payg'ambar kelib tuzatib berardi faqat yo'q bu ummat o'zini o'zi uzu tuzatadi bu o'zini o'zi ustida ishlab tuzatib olimlar chiqarib o'zidan o'zi xalifalar chiqarib o'zidan o'zi mana shunday boshqarib ketilaveradi binoni mustahkam qildilarda deyapti roshidlar rasulullohdan keyin ana shuni kengaytirdilar islomni sharqqa va g'arbga qarab kengaytirdilar mana htvala asllar o'sha mana shunday bo'lib bu narsa davom etib keldi mana risolat ko'tarilib kelindi omonat ado qilib kelindi ummatimiz <imitation> tarixi to'lib yotibdi bunaqangi nusrat turlariga deyapti ya'ni hozir biz masalan haligi umumiy tarzda dovudi muso alayhisalom qissasi nuh alayhissalom qissai rasulh qissasi tolijd qissasini deyapmiz lekin ummatimiz tarixiga qarasangiz ham deyapti unaqangi kofirlar halok bo'lib musulmonlar g'alaba qilgan <imitation> qissalar to'lib toshib yotibdi ya'ni deyapti salohiddin ayubiy davrida hattin voqeasi deyiladi salohiddin ayub qo'lida baytul maqdis fath bo'lganligi deyapti adamni berilganda solibiylarda o'shanda yusuf ibn tashfin davrida zallaqo ma'rakasi bo'lgan bu ya'ni ispaniyada bo'lgan voqea solibiylarga qarshi urush bo'lgan bunda ham katta muvaffaqiyatga erishgan musulmonlar muhammad fotih davrida deyapti da istanbul fathi yani katta bir nusrat bu ham ammo hozirgi yangi asrlarimizda rum bilan rus bilan afg'on o'rtasidagi jihod deyapti mana burn yerga ishqalanib sovet ittifoqi qaytib ketganligi o'sha ruslar mana bu ilhot mag'lubiyati bilan tugadi ruslar mag'lubiyati bilan islom bilan nasroniylar o'rtasida sudan janubida bo'lgan voqea deyapti ya'ni musulmonlar bilan masihiylar urushganda sudanda unda musulmonlar erishib muvaffaqiyatga masihiylar orqaga chekingan ya'ni va mana shunda musulmonlarga katta bir shahodat eshiklari izzat va nusrat va tamkin eshiklari fath bo'lgan mana shundan keyin billadia masalan alqoida o'sha yerda ko'kar olgan faoliyat olib borib sudanda islomiy musulmonlar o'zini hukumatni qo'lga olgandan keyin ularga imkoniyat berganda falastinda musulmonlar bilan yahudlar o'rtasida hujum va qochish uslubida bo'layotgan janglar yaqinda bo'lgan voqea masalan haligi bola olloh qabul qilsin shahodatini o'n to'qqiz yosh yigit ko'rsangiz uni oddiy bir haligi reper bola deb o'ylaysiz shimlari yirtiq shunaqangi kishimlar kiyib yuradigan bola soqoli ham yo'q sochlarini yarmini unaqa yarini bunaqa qilib olib olgan soqolam yo'q qo'llariga haligi bilauzuklar taqib olgan bola borib moshina bilan yahudni bosib avtomatini olib keyin borib ularni yana boshqa nimasiga bazasiga hujum qilib qancha yahudiyni otib yani qochib tiriklay qochib ketdi keyin bir joyga borib berkinib o'tirgan hamma yoqni tiib izladi yahudlar oxiri topgan vaqtda chiqib yana otishib nechtasini o'ldirib oxiri o'zi shahid bo'ldi olloh qabul qilsin qarang aytyapmiz bu ummat shunaqa ummat yuqorida aytganimizdek ketmoni mana yerga uramiz natija mana yerdan chiqadi gohida mana soqollikka gohida ma tovbimga qulog'iga quyib jon kuydirib o'qi amal qil ishla yordam qil dinga bo'lmasam jihot qilib bor deb qancha qulogga quyasiz bir balo chiqmaydi lekin qarasngiz mana yerda soqolni qilib yurgan bilg taqqan odamdan chiqib keladi ollohni dini mana shunaqa mana haligi o'z navbatida yahudlar ham din dushmanlari ham ha soqollikka yopishgan hijoblikka yopishgan mana yerda bir bezoridan chiqib keladi mana manaqa narsa ollh uchun qildi u yigit hech qanaqangi haligi bezorilikdan haligi shijoatdan emas u yozib qoldirdi o'zini narsalarini olloh uchun shahodatni istab qildim dedi qarang o'zi oddiygina bola ana bu nima degani <Guyant> yuqoridagi <passage> gapni tasdig'i allohni so'zini degan o'ylamagan tomondan keladi olloh bu kofirlarni mayda soqqonlikka azob beradi beradig'ijoblikka azob beradi ollohga o'chakishganligi uchun olloh mana bu o'ziga o'xshab turgan odamdan chiqarib qo'yadi dinga xizmat qiladi mana shu karva <Kait wireless> far degani hujum va qochib qochish uslubida dunyodagi eng kuchli davlat isroilmi bugungi kunda mana qarang amerika shunga tobe bo'lib turibdi mana boshqa davlatlar shuni qulluq qilib turibdi mana rossiya bo'ladimi boshqasi bo'ladimi ana shu davlatni askarlarini ana shu davlatni haligi smbsini lol qoldirib mana shu ishni qila olyapti shu farastindagi yigitlar masalan bu degani bizni aytyapmizku dinimiz mana shunday zaif ko'rinishda bo'lsa ham mansur agar biz dinimizga quvvat kirsa bu yer yuzida kofir zotga yashashga imkon qolmaydi ko'ryapsizmi qo'lida hech narsasi yo'q oddiy pichog'i bor oshxonadan pichoqni olib chiqdi-da shu yigit borib mashina bilan bosdi-da, saldatlarni keyin tushib pichoq bilan pichoqladi-da, avtomatini olib keyin qolganini otdi mana mana? hech qanday imkoniyatsiz yoki hali bular varrek yasab qarang varrakka portlovchi narsalarni qo'ydida yahudlar tomonga uchirib yuboryapti varrek tushyapti borib portlab ketyapti Alloh u yoqda ishni qilyapti haligi oyatda aytilgandek sizlar o'ldirmayapsizlar sizlar sababni qilayapsizlar olloh sen otyapsan lekin haqiqiy joyiga yetkazmayapsan olloh uni yetqazyapti varakni uchirib yuboryapti qarang olloh yetkazayotganliginida yahudlarni katta katta ba'zilariga ogq'donlariga gohida tushyaptida varrak portlab yong'in chiqib ketyapti katta katta bug'doyzorlariga varrak tushyaptida portlab haligi portlovchi narsani varrak bilan jo'natyaptida katta katta bug'doyzorlar yonib ketyapti ko'ryapsizmi qarang agar mo'min ishlasa demak Alloh yordam beradi mana agar jonini tiksa jonini tikyapti mana shu yigitlar mana bu mo'minlarga ham katta xatar bu ya'ni mana deb o'tiribmiz lekin bu yerda olloh bir narsani ko'rsatyaptiki andini biqom" degan mana. agar mana bir qarch soqolim bor deb yoki mana hijobim bor deb mana yoki mana mujohidman deb yoki ahli ilimman deb ishni qilmasang Alloh ko'rsib qo'yaptiki shunaqa odamlarni olib keladi Alloh og'zini ochib qolaverasan mana soqoli yo'q bo'lsa mana shu ishni qilib qo'yadigan odamlarni olib keladi. mo'lovi <mulau> o'sa ham ish qilib qo'yadigan odamlarni olib keladi yuraveradi bu yea soqolim bor musulmonman alhamdulillah deb seni yani, soqoling nima bo'ladi seni soqolni ayblamoqchi emasmiz biz lekin amal qilish kerak demoqchiman aks holda oldin mana shunaqangi qavmni olib kelib qo'yadi mana birov birovni go'shtini yeb yuraversa musulmon bo'lib masalan kofir turganda mana olloh shunday qavmni olib kelib qo'yadi degan mo'minlarga hokisor kofirlarga izzatini ko'rsatib qo'yadigan mana shunaqai odamlarni olib kelib qo'yadi uni ustiga uni onasini gapirgan gapini ko'rsangiz endi yig'labyuborasiz ana yerdaa qancha niqobda yurgan onalar <laughs> dinni xizmatida bolam qaniydi xizmat qilsa deb yurgan onalar gapira olmaydigan gapni gapiryapti onasi aytyaptiki men o'g'limni umar deb nomlaganman axir deyapti umar ismi uni ha o'sha nomlaganimda bir vaqtlar shu umar roziyallohu anhudek dinga xizmat qilsin deb nomlaganman deyapti qarang demak ko'rinishda mana u yigitlar soqoli yo'q bo'lib qo'liga bilagizuk taqib yurganga o'xshab ko'rinsa ham onalar shu narsaga ayollar hattoki shu niyatlarni qilgan bo'lsa olloh yo'lida farzand tikkan bo'lsa olloh haligi oyatda aytgandek hasanan degan olloh demak go'zal qabul qilgan ana shu onadan shu gapni mana farzandini shu tiqqan paytda umar deb shu niyatda nomlaganman degan paytda olloh bu farzandni qabul qilib qo'ygan bo'lgan ko'rinishidan ana shunaqangi soqolni qilib yurgan bo'lsa ham nabatan hasanan chiroyli qilib o'stirgan alloh taolo mana chiroyli qilib qabul qildi o'ziga hech qanday ixtilofsiz shahid qildi onasi hech qanday haligi kuyganim yo'qman deyapti faxrlanaman bunaqangi o'g'il bilan man qarang <kung> mana bu yerda u oddiy dinni haligi g'amidaman degan odamlarni uncha munchasi gapirolmaydigan gapni gapiryapti musulmonman deganlar deganlarda nima qilding bolamni zuvoyima qilding o'ldirding bolamni qani topib ber bolamni deb quvalab yurganlarda masalan jihodga ketib qolsa bolasi shunaqa odamlar gapira olmaydigan gapni gapiryapti oddiy onalar yoki misrda aytdik mana iqvon bo'lsa ham boshqa bo'lsa ham hali yigitlarni olib chiqib o'ldirilgan paytda onasi gapirayotgan gaplar hech kim yig'lamasin meni bolamga deyapti nimaga yig'laysizlar deyapti ona aytyapti meni bolam o'lgani yo'q deyapti hech kim yig'lamasin meni bolamga deyapti bu masalan oddiy hozir dinni xizmatiga chiqqan ota onalarni qo'lidan kelmaydigan gap oddiy ayol mana bu narsa bugungi kunda ummatga mana shuni bildiryapti agar biz amal qilmasak

va u kishini qavmini halok qili deb alloh taolo bergan nusrati haqidagi mavzu boshlanadi